Assalomu alaykum vatandaşlar. Mustaqillik yo'lida izlanish programmamizning 70. soniga xush keldinglar. Bugun biz vaziyat va mulohaza degan suhbat temasining 8. sonida Cumhur Reisimiz Mahmudmin A'lo efendi bilan suhbat quramiz. Suhbatimizga xush keldingiz. Hoş bulduk. Rahmet. Suhbatimizga xush keldingiz. Siz 2 oydan beri dam olib ushbu programmamizning yüküden xali aram ilib oldunuz. Elbette kötürengi ruh, bütmez energiya ve sunmaz irade bilen qaytib geldiniz deb işinimiz. Çünkü texmi şiddet bilen özgürüp atkan vaziyette analizlerimiz aqsab qalmışken deb oylaymiz. Bizden programımız aql egilerge kichkina bolsumu tefekkürden ilham beralisa, haqni anglata alsa, xalqimizning mustaqillik iradesini namoyon qila alsa, bizmi azdır köptür aram tapımız. Lap atılgan meydanga, g'aybat qildigan pişt bazarga o'xshab qalmasligiga mutlaq kafolatlik qilamiz. Baş ministerimiz Abdulahat Nur Damallamning Çin sergüzeştilleri orqali Barin inqilobining tarixchilik yuritilgan oldin qitimliq programmamizning ko'rilish adam qitim soni faqat Facebook'da 62 ming adam qitim sonidan oshdi. Barliq ko'rmanlarga ko'pdan ko'p rahmat aytamiz. Tarixdagi eng chong jallat Mavzudun Xitoy oldingi asrning 50-yillari Amerikaga qarshi urush qilgan. Gerçi mag'lub bo'lgan bo'lsa-mu, numussiz sharmandalarcha tashviqoti bilan o'zini g'olib ko'rsatib, Xitoyning xo'rkini o'stirgan edi. Necha kun burun mana shu Mao Xitoyning Amerikaga qarshi so'z qilgan 53-yildagi videosi Xitoy bayonotchisi tarafidan to'rga qo'yildi. Ondan başqa Xitoy cho'ng savdo sarayi vokzal aydirımlarda birlashish degan cho'ng xatni sazo qildi. Xo'sh, Xitoyga nima bo'ldi degan temada Mahmudmin efendi bilan suhbat quramiz. Trump Xitoy mollariga 145% chegara beji qo'ydi. Buningdan xushalmisiz? Xitoy mollarining dunyodagi monopolligi endi zavolliq yuz tutamdi. Amerika Xitoy munosabati to'g'ri yo'nalishga ketyapti. Mahmudmin A'lo efendimninki ekran ketib qoldi o'g'ay. Yana bir qitim bizningki. Hemen ovozimiz Adaqda savoldan başlay, balkim anlamay qaldingiz. Trump Xitoy mollariga 145% chegara beji qo'ydi. Bundan xushalmisiz? Xitoy mollarining dunyodagi monopolligi hamda zavolliq yuz tutamdi. Sizcha Amerika Xitoy munosabati to'g'ri yo'nalishga ketyapti? Sualınız cevabım aldı bilen yakında Amerika'nınki cümleden Trump hükümetininki Xitoyga qo'yayotgan tamojni beji haqidagi xabarlar meni xushal qildi. Ama meni xushalliqim bir xil ehtiyotchan xushalliq deb ta'riflashga bo'ladi. Amerika tarixida bo'libmi Nixonninki Xitoy darvozasini ochgandan keyin Amerika tarixida tunji qitim Xitoyga bo'lgan cho'ng ko'lamlik bir jazo xarakterlik bir tamojni beji ishi bu. Bu tarixdagi muhim ish bu. Ya'ni 1970-yillarning boshlarida Nixon, Amerika prezidenti Nixon bilan Kissingerning ikkisiniki qilgan ishida Xitoyni asosda dunyo bozoriga oldi bilan g'arbning dunyosiga tunishtirdi. Keyin dunyo bozoriga ekilishda dastlabki halqiliq rol o'ynagan bir uchirish bo'ldi deb qaraymiz. Endi Henry Kissinger Amerika'nınki tashqi siyosatininki peshvosi. Buni hammamiz bilamiz. Yani 1960-yillardan tortib ta yaqingacha bo'lgan mezgilda Kissinger intayin muhim rol o'ynadi Amerika'nınki tashqi ishlar siyosatida. Ham Xitoy bilan bo'lgan munosabatni bek muhim o'rin qo'yib keldi. Endi Kissingerninki bek qisqacha aytgan vaqtida asosliq tashqi siyosat metodi ideologiyani bekor qilish, o'zaro manfaat yetkazish asosida birga turish deydigan bir xil nimasi bor. Prinsipi bor. Bu prinsip Xitoyga bek tushdi. Ya'ni ideologiya
soğuk münasebetler urushda kommunizm bilan kapitalizm, ya'ni erkinlik bilan mustabidlik o'rtasidagi bir kurash o'tirg'i g'oya so'rlar chiqarilgan, butun dunyodagi medialar sayrigan, bularni g'arbdagi medialar. Ammo 70'lardan keyin gerçi Xitoy sobiq Sovet ittifoqidanmi vahshiy bir sotsialist davlat bo'lishiga qaramay, Xitoyning kommunizmlik alohidaligi g'arbning medialarida asosan o'chashga boshladi. Xitoy go'zallashtirilib, dunyoninki bir xalqaro bir davlatlarninki bir yaxshi bir a'zosidek bir xil salohiyat yaratildi. Shuning bilan biz bilamiz 89-yildagi o'quvchilar harakatini Tiananmen maydoni o'quvchilar harakatini Xitoy qanliq bostirgandan keyin dunyo ozdir Xitoy imperiya yurgizib baxtiyu, ammo keyin asosan bo'shab, chunki g'arbninki jumladan Amerikaninki Xitoyda iborat bir bozorni ichishdan iborat bu istiki bilan Amerika siyosiy ta'sir ko'rsatib, bu asosda Amerika Xitoyni ayblashdan, hatto uningga jazo xarakterlik vositalarni qo'llanishdan to'la voz kechishga boshladi. Men bu yerda bir narsani eskartib qo'yay. 1996-yili Nancy Pelosi deganimiz Amerika Kongressining so'zchisi bo'lgan, Amerika Demokratlar partiyasining eng g'olliq liderlarining birisi. Hozir Hillary Clinton bilan birga bu ayolninki 96-so'zgan bir nutqini qarshi kuni men Twitterda yoki X'da uchirtib qoldim. U ayol shunchaq debdi 96-yili. Hozir Xitoy bilan Amerika o'rtasidagi passiv savdo balansi 35 milliard dollarga chiqdi debdi. 96-yillik gap bu. To'g'ri. 97-yili Clinton hukumati nimani Xitoyni xalqaro savdo ittifoqiga kirgizdi. Shuning bilan Xitoyninki mollarininki dunyoga to'kin bo'lib setilishidan iborat to'salg'iga qolmadi. G'arb kichik huquq nimtilganmas bo'ldi. Xitoyninki dunyo bozoriga kirishda barliq vositalarni ishlatishdan iborat g'aljirona qilmishlarini aytlamas bo'ldi. To'g'ri. Masalan, Xitoy qanday qildi degan vaqtida odatdagi savdoninki markalarni o'g'irlashdan tortib, cho'ng texniklik cho'ng sanoat uchurlarini, davlatning bexatarlik uchurlarini o'g'irlashga bo'lgan cho'ng ishlarning hammasini 40-50 jinoyat qilib kelyapti. G'arbni o'tmitosh qilib etdi. Bular aytgandek Kanadaninki bir bexatarlik idorasining bir odamining gapini men buni Twitterda qilib qo'ydim, muhokama qilib qo'ydim. Kanadada Xitoyning kontrol qilmagan sohasi qolmagan gap. Kanadadagi bir egalik huquq davlatda Xitoyninki kontrol qilmagan sohasi, siyosatdan tortib iqtisodgacha, pul muomalasidan tortib dehqonchilikgacha, harbiy sanoatdan tortib odatlikgacha hammasi shunday bo'ldi. Endi xo'sh, endi gap kelaylik. Trump nima uchun bu savdo bejini o'ttirib qo'ydi? Savdo jazolat xarakterlik tamojna bejini o'ttirib qo'ydi degan vaqtida yana bir misolni keltiray. Marco Rubio o'ziningki tashqi ishlar ministrlik vazifasiga o'tgan vaqtda mandaq bir cho'shtarlik, ammo bizni hayron qoldirmaydigan, dunyo cho'shtarlik bo'lsa-mu, mandaq bir jumlani qildi. Ya'ni dediki, agar 10 yilgacha Xitoyninki bizni mushundaq ta'minlab, Xitoyning mollari bizga mushundaq to'kmalab kiraverib qolib qolsa, Amerika iqtisodi o'ladi dedi. Bu nima degan gap degan vaqtida, Covid vaqtida G'arb jumladan Amerika shuni qo'rqinish ichida bayqadiki, barliq supply chain deymiz-ku, ya'ni ta'minlash halqalarining hammasi Xitoy tarafidan kontrol qilingan. Amerika hattoki bir jingni ishlab chiqaramaydigan yerga berib qilayotgan holat kelyapti hozir. Jingni. Hatto uning cho'ng harbiy sanoatlarga ishlatiladigan ushaq-tushak uzaklar bo'lsin, yoki zapchastlar bo'lsin, hammasi Xitoydan kirgizildi. Demak, Amerika to'liq Xitoyga beqinayotgan gap. To'g'ri. Amerikaninki sanoati vayron bo'layotgan gap. Bundaq bo'lgan vaqtda Xitoy asosiy dunyoni sanoat mahsulotlarini ta'minlaydigan, Amerika buningdan bahramand bo'ladigan shunday bir passiv bir holat shakllandi. Endi buningki o'zaro savdo balansidagi ahvolga qarasak, Amerika bilan Xitoy o'rtasidagi passiv savdo balansi o'tgan yili 295 milliard dollar bo'lgan gap. Ya'ni Amerikaniki Xitoyga eksport qiladigan mili bilan Xitoyning Amerikaga eksport qiladigan mili o'rtasidagi balansda Xitoy ko'p chiqaradigan Amerika Xitoyga oz kirgizadigan bo'lgan. 290 Nancy Pelosining gapini eslaylik. 96-yili 35 milliardda passiv balans. Hozir 295 keldi. 7-8 o'sdi. Bu o'sish davomlashaverdi. Xuddi Marco Rubio degandek, agar tadbir qo'llanilmay qoldigan bo'lsa,
Xitoy bütün G'arbni jumladan Amerika bozorlarini kaltukisi egallaydi. Amerikada g'oyat zo'r darajada ishsizlik kelib chiqadi. Amerika hech ishlab chiqarmaydigan ahvolga kelib qoldi. Bu xil ahvolni ko'rgan hukumat, Trumpning hukumati Xitoyga tamojni bekor qilib zarba berishdan iborat bu neni o'ttirib qo'ydi. Hamda tamojni beni hozir bo'layotgan bu datalashlar, hozir bo'layotgan savdo urushi noqulaldagi savdoga bog'langan ish emas bu. Yoki import eksport haqidagi ish emas bu. Balki bu masalaning negizi elib o'tgan vaqtda Amerikaninki bexatarligiga bevosita munosabatlik, hattoki Amerikaninki hayot mamatiga munosabatlik bir ish. Agar Xitoyga hozirgida qarshi tamojni bekor qo'yilmaydigan bo'lsa, abay men deganimdek Amerika unsiz vayron bo'ldi. Hamda bu tamojni bekorning nimasi kelar 145% ga chiqdi. Xitoyni o'stirib 1% ga chiqadi Xitoy hozir. Ammo bugun atdigan xabarga qarsam bu yerda ba'zi bir sanoat elektronlik mahsulotlardan ilindigan tamojni beji hozircha bekor qilinibdi. Bu endi bekmo yaxshi xabar emas. Yaxshi xabar emaslikning sababi nima degan vaqtida bu masalan buningda cho'ngroqqa aqlli telefonlar bor. Aqlli telefonni kim bor desa alma bor. Alma kabi bu kooperatsiyaninki Xitoy bilan bo'lgan munosabati intayin yaqin. Hattoki Almanınki Uyg'ur majburiy yoki qul amgikini ishlatganligiga oid nurg'unlagan paketlar bor. Alma shirkati axloq jihati bo'lsin, sud axloq jihati bo'lsin, intayin razil qilmishlarla shug'ullanayotgan bir cho'ng bir korporatsiya bu. Bularninki Amerikaninki hukumati bilan bo'lgan munosabatida besim tushiralaydi. Xitoyningmi dal Uyg'ur qul amgikini bularga berish orqali bularning gelidan ilib turib, bularning qul orqali Amerikaning gelini bo'g'moqchi edi asli. Kooperatsiyaning eng xatarli tarafi bu. Buningda Google bor, Meta bor, Twitter bor. Buningda saq bir kooperatsiya yo'q. Xitoyningki kontrolga tushmayotgan, hatto Tesla'chi bor. Bularning qo'rqinchli tarafi bular milliard dollarlik cho'ng bir kooperatsiya bo'lganligi uchun bular Amerika xalqining manfaatini o'ylamaydi. Bularning o'ylaydigini faqatla dollar. Ya'ni o'zininki paycheklarininki manfaati, ularninki qamchisi ostida bular faqat kapitalni ko'paytirish uchun nima qildi? Harakat qildi. Shuning uchun abay deganim, ehtiyotchan xo'shallik deganim, bu xil narsa uzoqqa davomlashsa Amerika uchun yaxshi bo'ldi. Qanday bo'ldi? Trumpningki oxirgi maqsadi hozir Amerikani qaytadan sanoatlashtirish. Industrialization. Qayta sanoatlashtirish. Yo'qolgan sanoatini mashinsozlikdan tortib, uzak ishlab chiqarishdan tortib, toki sun'iy aqlgacha, dehqonchilikgacha hammasida Amerika o'zininki dastlabki sanoat dunyosidagi liderlik o'rnini asliga keltirmoqchi. Uning ustiga Amerikadanki bozori dunyoninki 3dan 1 bozorini egallaydi. Amerika bu qadar g'oyat zo'r bozor. Bu xil ahvolda Xitoyga bundaq tamojni bekor qo'yilsa, Xitoyninki mollari retail hozir skladda saqlanib, hatto o'ttirilib ketayotgan mollarni to'xtab qolib turibdi hozir. Xitoyda g'oyat zo'r bir parakendchik sarasami tushyotdi. Bu shundoq bo'lish kerak. Bo'lmasa Amerikalik sarasami tushdi, Amerika vayron bo'ladi. Xitoy vayron bo'lish kerak. Endi bu yerda bir qiziq bir gapni qilsam, endi Rossiya bu yerda nima bo'layotdi desak, Rossiya Putin qarshi kuni debdi. Mao Zedongninki so'g'liq munosabatlar urushda sobiq Sovet ittifoqi bilan Amerika ikkisi elishayotgan vaqtda Mao Zedong shunda degan. Ikki yo'lbos elishsa maymun o'yin ko'rdi degan gapni qilgan. Hozir Putinmi shu gapni dedi qarshi kuni. Ikki yo'lbos urushsa o'yin maymunga dedi. Bu degan gap Amerika bilan Xitoy urushayotgan vaqtida Rossiyaninki hozir bularninki ichida o'yin ko'rguchi tomoshabin bo'lishi hem dunyoninki ijroq kelgusi uchun intayin muhim o'rin turdi. Ammo Amerikaninki meni eng ansiraydigan bir yerim, o'sha to'xta chunki bu bizlar munosabatsiz bir ishlar. Amerika hozir g'oyat zo'r, ham hech kim qilishga jur'at qilmagan shunda Xitoy qacha jazo xarakterli tamojibni elib berayotgan vaqtning o'zida Ironga qarshi urush qilishmi dumbuqqa michilinishga boshladi. Bu ish tang bo'layotgan vaqtda Amerika ko'tarilmaydi buni. Bu g'alati birlashish bu.
bu aqlga sig'adigan bir birlish emas, o'tirib tursin. Endi oxirgi gap kelsak, bu qitimqi nimada bu tamojni bejig'ini cho'r degan holda ilib berilayotgan bu urushda eng cho'ng bir nuqta Uyg'ur qul emgiki masalasi bor. Bu kooperatsiyaninki jumladan mushu Alma qatorliq kooperatsiya, cho'ng kooperatsiyasininki qo'li Uyg'urlarning qini bilan bulg'angan. Amerika Xitoyni uzil kesil vayron qilish vaqtida Uyg'ur qul emgigini tilga olmay o'tolmaydi. Chunki Xitoyning azam baholiq mallar, Xitoyning azam baholiq mallarini dunyoga to'kma qilishga turtki bo'lgan va ularningki nimasini mallarning bahosini tushirib, ularni g'oyat zo'r bir afzallik egigan bir nuqta bizning qon qarindoshlarimizninki qini, tari, jini. Bu masala hamda Amerika hukumati tarafidan deyilish kerak. Chunki sen Xitoyni noqul holda faqat mallar bilan emas, bu malninki qanday ishlab chiqarib bilan ayblamasan bo'lmaydi. Xalqning mayilligiga erishmaysa, Xitoyning asli razil bu operatsiyasini dunyoga bildirgili bo'lmaydi. Buni demay turib. Shunga Uyg'ur qul emgiki masalasi, uning orqasida urushib kelayotgan Xitoyninki Uyg'urlar yili ham olib borayotgan irqiy qirg'inchiligi mana shu savdo urushida o'ttirg'i chiqishga men tilakdoshlik bildirman. Ham bu intan muhim. Bu haqda izlanayotgan hammamiz, jumladan bizning hukumatimizning tüpki nishonlarining biz mana shu. Bu vaqtda bizning masalamiz o'ttirg'i chiqish kerak, ham chiqish uchun tirishchilik ko'rsatishimiz kerak. So'zim tugadi. Rahmat. Amaliyot sizning deganingizdek bu bir noqullamoldagi savdo urushi bo'lmasdan, balki buning tagida nurg'un ish bor. Eng asoslisi Amerikaning bexatarligiga ta'sir qilyapti Xitoylar. Masalan, buningki misol sifatida Panama kanali va Greenlandni misolga olsak, bu tarafda tutish qilib Panama kanalininki kontrolligini askariy jihatdan qo'lga olish oldida turdi. Bu bir cho'ng g'alaba. Mayli uningki u yerda turayotgan kompaniyasi, shirkati kimning bo'lsin, asli ayniqsa Xitoyninki Lijiaozhongninki, lekin hozir Panama hukumati chiqib bu ularningki bu kompaniyaga ega bo'lib, buni boshqarishi qonun xilof deganni qonunga arz qildi hozir. Demak, har qaysi yo'nalishdan Amerika Xitoy bilan tirkishyotdi. Hamda yangi chiqqan xabarda bu hamda o'tirg'i tashlanayotgan gap, Xitoy o'quvchilarini Amerikadan vizasini bekor qilib, Amerikadan haydash degan bir gapni o'tirib qo'yiladi. Demak, bu cho'ng gap. Chunki bu yerdagi Xitoy o'quvchilari butun dunyoda Xitoy o'quvchilarining ichida eng jiq nisbatni egallaydi Amerikada. Demak, har tarafdan o'zida qo'lda bor qartni tang o'ynatadi bular. Kimning qo'lida nima bo'lsa shuni o'ynatadi. Bu hamda siz degandek garchi bak umidli bo'lmasaqmi, lekin kim deganda mush ishni qilgan Trumpga rahmat, Amerika hukumatiga rahmat. Kim deganda hamda vaqt misha kelganda bir odam chiqib bunga qarshi turdi. Biz dedik hozir hammasi qo'ldagi kartni o'ynatadi deb, bu yerda yana bir kart bor. Bu ayni chog'da Covid bo'lgan chog'da nurg'un qalamqanchilik bo'lib ketdi. Buning kelish manbasini bilmay talash tortish bo'lib ketdi. Hozirgacha buning so'ri bo'lmadi. Ammo 2 kun burun Amerikaning Fox kanalininki xabarida Covid virusi 2019 yili 29 oktyabrdagi dunyo harbiylar tantarbiya musobaqasi jarayonida Amerikaning 7 askarida Covid yuqqanninki alomatlari ko'rilgan. Ammo bu xabar sirtqa oshkor qilinmagan deb Bayden hukumatini bu xabarni yoshirgan deb aybladi. Endi bu xabarninki hozir Fox'dek bir cho'ng mediada o'tirib qo'yilishi nimadan derak beradi sizingcha? Endi hukumatlar va istixborot organlari ba'zida ilgari besib qo'yilgan xabarlarni keyin lozim bo'lgan vaqtida o'ttirg'i chiqirdi yoki bu xabarlarni ba'zi bir muxbirlarga berib o'tish orqali ular orqali oshkorlab turib o'zining maqsadiga yetadi deymiz. Menimcha hozir Xitoyga bo'lgan umumyuzlik bir ommaviy bir to'lqin qo'zg'ash zo'ri bo'ladi Trump uchun. Abaq so'zingizga qarshi desak, hozir Amerikada Xitoylar egilib olgan yerlar, jumladan dehqonchilik yerlari cheksiz deyishga bo'ladi. Yamanjaq. Anasiga eng munbat va strategik o'rindagi yerlarni Xitoylar turli shirkatlarning nomida yoki xilma-xil shakl nomida setib bo'lganda
Bo'libmi? Bu Amerikaning yana Amerikan harbiy bazalariga yaqin yoki shu nima qilganda bu Amerikaning bexatarligiga bevosita ta'sir ko'rsatgan bir omillarning birisi. Hozir hamda bu tamojna beji urushidan keyin xalq bu yerda bir chataq bir ish borchu, ya'ni masalan deyli, masalan bir televizorga 145% tamojna beji keldi degan gap $100 televizorning bahasi $300 ketadi-chu. Buni Amerikaning hozirgi aslab ketgan iqtisodiy ahvolda xalq setib olmaydi buni. Xalqning alohidalik ko'pincha shu degan vaqtda bugunni o'ylaydigan bo'lg'achqa xalq ko'p qismi televizorni ololmaganliklari hukumatga qarshi turishi mumkin. Yoki turli shakllarda o'zining noroziligini bildirdi. Buning uchun Xitoymi buni o'ziniki propaganda kampaniyalarida buni o'ynaydi, Amerika uni o'ynaydi. Xuddi bu Amerikani zangli qildiganlikni nimani ishlab chiqadi-ku, zavodda Amerika ishlayotgan nimasini. Shunday o'ynaydi hozir. Mushundaq ahvol asta Trumpning hukumatining qilayotgani hozir public campaign, ya'ni ommaviy uchur kampaniyasi bu. Ya'ni Amerika Xitoylarga texdimmi Amerika Xitoy hukumatiga o'ch qilish uchun mushundaq bir narsani o'ttirib chiqarmasi bo'lmaydi. Men shunday tushunaman buni. Ammo COVID bu Amerika tarixidagi emas, dunyo tarixidagi qo'rqinchli bir ofatlarning birisi. Bu yerda kam deganda 20 million odamning jini vayron bo'ldi deyishga bo'ladi. Buningda Xitoyning qo'li bor. Endi men misoldan elib aytgan vaqtimda Xitoyningki bu yerda atalmış Wuhandagi virus tadqiqot o'rnidan ketgan ish yo'q. Uni maxsus Xitoylar qo'yib bergan bo'lishi kerak. Ammo Xitoylar qo'yib bergan va bu haqdagi uchurningki Amerika tarafidan, Amerikadagi byurokratlar tarafidan, jumladan Biden hukumati tarafidan bosirilib qo'yilishi bu ishning unchalik oddiy emasligini tushuntirdi. Bu dunyoviy bir g'oyat zo'r bir pandemikninki butun dunyoda o'xshash shaklda insoniyat tarixida ko'rilib boqmagan shaklda insonlarningki harakatlarininki kontrollik ostiga ilinishi. Masalan, menish erkinligi, so'zlash erkinligi, bayon qilish erkinligi bir tutash yer shariviy xarakterlik kontrollik ilindi. COVID noqolalda virus haqidagi bir ish emas. İnsaniyatni kontrol qilish haqidagi dastlabki utuqliq bo'lgan bir qo'rqinchli bir tajribaning birisi bu. Buningda bir Shvetsiya azroq o'zining ishlarini qilib baxti, herd immunity degan narsani qilib biz bu xalqni qilmay faqat bir davlat qila oldini, herd immunity deganimiz ommaning o'ziningki immun sistemasi tayinish kerak degan gapni bildirdi bu. Ammo dunyoda buning sirtida qola olgan bir davlat yo'q. Bütün siyasiyonlar xuddi bir yerdan buyruq bergandek o'xshash narsa o'qib berdi televizorlarda. Bu yer sharlashgan kontrollikning bir xil. Hattoki sizning deganga bir gapingizni chiqarayman. Buning orqasida kimlarning borligi, jumladan Xitoyning borligi. Xitoy yolg'iz emas lekin buning orqasida. Boshqa cho'nqur kuchlar bor. Bular tek o'tirg'i chiqqani yo'q. Bular o'tirg'i chiqqani yo'q bo'ldi ekan, ular ilham kuchda degan gap. Ularning kuchi xo'rmagan gap. Ularningki COVIDdan cho'nqroq bo'lgan narsalarni, ofatlarni insoniyatga tangalash mumkinchiligi hech azayg'ini yo'q. Ham azaymadi, ham aldirab azaymaydi. Shunga mushundaq vaqtning o'zida Xitoyni jazoga tortmay turib, dunyoninki kelgusidan gap ochqili bo'lmaydi. Bularni COVIDninki kimning COVIDga mas'ul ekanligini bilmay turib, bularni jazoga qonunning 20 million kam deganda 20 million o'lgan odamlarningki adolat uchun va milliardlagan odamlarningki shu kun yo'qotgan narsalarning adolat uchun bundaq bir so'roqning bo'lishi intan muhim. Buningda Xitoy oldi bilan javobgar tortilishi kerak. Shuning uchun Amerikaningki Missouri shtati yaqinda bir nima chiqaribdi-ku, bir qaror chiqarib, Xitoyda 24 milliardlik COVID to'lamini talab qilish haqida. Buni Xitoy to'lamayman, buni bilmayman. Ammo hozirning o'zida gapni qisqartsam, hozirgi tamojna beji urushi bilan COVIDning birlashtirib berishi Xitoyni jazolashdan iborat mana bu cho'ng bir yuzlanishninki bir-biriga bog'langan ikki tarafi deb tushunishga bo'ladi. So'zim tugadi. Rahmat. Siz degan Missourininki to'lam to'lashchi hozir osh pulni Xitoydan bevosita ololmasa, Xitoyning Missouri'dagi yerlarini bilish orqali va ularning boyligini, Xitoyning Missouri'dagi
har qanday shakldagi boyliqini shuningga to'lamga to'ltish orqali bu pulni oldiganni bekitib ish boshlab bo'ldi bular. Demak, bu bir state'ninki ulgisi. Hamda Amerikada birsi boshlasalar, boshqa hammasi ergishadigan ish bor. Bu hatta bu hukumatning tarafidan emas, bu xalq tarafidan qilinayotgan ish. Agar shunday bo'lsa, agar shu bo'yicha menib qolsa, demak, buninki-mi to'lam to'lanadigan Xitoyning javob beradigan payti keldi degan gap. Endi bu Amerika Covid'dan keyin o'zininki Xitoyga butunlay tayinib qolganini his qilib, o'zininki sirtdan keladigan tayinib qolgan mollarini tarqaqlashtirib, boshqa davlatlarga o'rlashtirib, hozir Xitoyga to'liq tayinib qolgan narsani bir qadar ozlab, bu qatamlik savdo urushidan keyin Xitoydan keldigani Amerikadan bordigandan 5 yo'q ko'pkanda, ammo Xitoydan kelmasimiz, uni o'rnini to'liqlaydigan yerlar bo'lgani uchun va yoki ishlab chiqarishni yo'tkaydiganlik uchun Amerika xalqiga keladigan baho farqi, undan keyin besim uncha cho'ng bo'lmaydiganligini bular mediada uqtiryapti. Ham 3-oyda Amerikaningki iqtisodida bu pek nim bo'lmadi, yomonlashish olmasdan aksincha yaxshilanish oldi. Garchi bu savdo urushi boshlanib bo'lgandan keyin, demak, bularning hammasi yaxshi xabarlar. Xitoylarningki bevosita Xitoylarga nayt cho'ng zarba kuchratadi, ammo buning zarbasi Amerikaga kelib, Amerika qattiq ziyon tortadimi, buni to'xtab qoladimi deydigan andishimizdan qutulib qolishimizga azdir ko'pdir foydasi bor. Hamda biz bu Covid'ni dedik. Covid amaliyotda chiqqan vaqtda Xitoyniki Chag'an bayramidan burun chiqdi bo'ldi, Xitoy yoshirgan bo'ldi. Undan keyin butun dunyoga siz degandek shunday bir vahim tarqatildi. Hamma odam kontrol ostiga ilindi, ammo bu shu vaqt emas, xuddi ma xabarda deyilgandek, uningdan burun amaliyotda tarqatilib bo'lgan. Bu savanlikdan emas, aksincha bu qasdanlikdan. Bu ikkisining mohiyatlik farqi qat'iy o'xshamaydi. Bu xabarninki eng halqiliq yeri buning qasdanlikligi oshkorlangan. Harbiylarga bu yerga butun dunyodan kelgan harbiylar bor, bular qo'yilib bersa butun dunyoga taraydi. Buning ichida 7 askar bor ekan, bu ishlarni qilib, mushlarni ekilib intervyuga chiqalamsa, davlatninki mudofaa ministri buni intervyuga chiqalamdi desa, bu mumkin dedi. Demak, bu qart qo'lda tutuqliq qanday o'ynasa bo'ladi? Bu bizni xo'sh qiladigan bir xabar. Hamda o'zimizning ishga kelsak, Dunyo Uyg'ur qurultayining bayonotchisi Dilshod Rishitning josuslik bilan ayblanib tutilishidan nimani ko'rdingiz? Xitoy josuslari shu Dilshod bilan chetlanib qoladimi? Hamda buningga nisbatan bizningki sobiq Cumhur raisimiz G'ulom Usmon apandim jangdan keyin Botir to'la deb bir kichikgina yozma yozib ekan, men bir o'qib o'tay. Mavzuimiz bir xalq maqoli. Buni hammanglar bilsizlar. Bu kunlarda muhojirat jamiyatimizda ko'rilgan yangilik. Bir Xitoy josusining fosh bo'lishi bilan aslida bu fosh bo'lishi aslida pek yangilik hisoblanib ketmaydi. Shunisi inakning beshiga kelgan kun mo'zayning beshiga keldi. Sizdan qo'rqayotgandek xushomat ovozlarini anglayapmiz. Bu go'yo ma'lum bir kasbiy tillamchining tuhfisimiz kabi. 2005-yili Erkin Osiyo radiosi bir xabar bergan bo'lib, bu xabarda Dilshod Rishitning xonimining qahramonlik ish izlari alohida urg'u bilan tilga ilinib, bu mo'l qechib chiqish tajribasiga ega shvetsiyalik ayol qahramon tanishtirilgandi. Uning vatanga berishi qonunan ala Xitoy fuqarosi hisoblangan bo'lishiga qaramay, ib qilinmaganligi, pasportini Xitoy tortib olgan bo'lsa-mu, yana yoshirin yo'llar bilan qayta pasport ishlatib, bir qizni elib Hong Kong orqali qochib chiqqanligi hikoyasi mening diqqatimni tortib, men qahramonlarcha qochib chiqish haqida ta'sirot mavzusida bir majbuiy maqola yozib to'rda e'lon qilgan edim. Bu maqola hozir Sharqiy Turkiston ozodlik yo'lida izlanish majmuasining 2-kitobida mavjud. Buni G'ulomkam anchada yozgan ekan. O chaqlarda do'qninki to'rida rais sahnasida o'ltirib sharaflanayotgan ba'zi siyosiy figurlar bugunga kelganda birdilla bu yangi bayqash bilan hayajonlanib, bu buyuk to'hfaning egisi sifatida bir kunlari o'zimi inak bo'lib yetishganda beshiq kelish ehtimoli bo'lgan hujumlar haqida qo'rqinishdan xushomatchilik bilan kasbiy tillamchi Botirni ko'rsatgan bo'lsa, buningga kulgulikmidir, yig'lig'likmidir?
dal 20 yilning oldida ne dedingiz degan savol aqlingizga kechmay qolmaydi. Tuvanda men kitobdagi shu maqolaning betlarini Erkin Asiya Radiosu'nunki xabarini yollab qo'ydim deb bu ikki nimani to'g'ri yollab ekan. Buni birisi bu 2005 yili shu yaqin yozgan deyman. Mausi yaqin yozgani Facebook'qa mushuni 2005 yili mush to'g'risida bir buningga bo'lganda 20 yil burun bo'lamkan buningki nimasini berib qo'ygan. Chunki bu ayolning uyadan undan qochib chiqishi aqlga sig'maydi deb. Demak bu bir aqlninki besharati-da hamda. Lekin hozir bugungi kelganda bu xabarlar atalmış boshqalarning tuhfasi qatorida to'rda qahramon mushunda jassin deb chiqqan deb o'tirib qo'yiladi. Shuning qarta berilgan bir hadiya. Hamda marhamat. Dilshod Reshidninki hamda G'ulom apandimning gapiga yondasha voqeasi oddiy bir voqea emas. Bu nurg'unlagan masalalarni ichib berdi bizga, qo'rqinchli masalalarni ichib berdi. Mayli biz uni yaxshi ko'raylik, ko'maylik, uning yuzlanmaylik. Oldi bilan G'ulom apandim buni aba o'z degandek 2005-yili buni o'ttirib qo'ygan. Shu vaqtda Erkin Asiya Radiosu'dagi bir muxbir qahramon bu chiqib buni tekshirmagan. Inglizchada investigative journalism deydigan bir gap bor. Tadqiqot xarakterlik axborotchilik yoki tadqiqiy axborotchilik deydigan bir atalg'i bor. Bu shunda bir ishdan ish chiqsa, toki uningki eng oxir uzil kesil tekshirib, andan bu vaqtda aniq bir nima yo'llaydi. Aksicha Dünya Uyghur Qurultiyi mushundaq bir paket o'ttirib chiqayotgan ahvol ostidami izchil turda Dilshod Reshidni Dünya Uyghur Qurultiyining bayonotchisi sifatida so'zlatkizdi. G'ulom Osmon apandim hech qachon so'zlatkizilmadi-ki, G'ulom Osmon apandim ma xoin deb o'ttirib chiqargan go'y 20 necha yil so'zlatkizildi. Dünya Uyghur Qurultiyi kishisi esa so'zlatkizildi-ki, hukumat har qanday ish qilsa so'zlatkizilmadi. Radio kimning qo'lida bo'ldi unda vaqtida? Radio Dilshod Reshid kabilarning qo'lida bo'lgan bo'ladi. Uyg'urlarda xoinlik muassasalashgan, sistemalashgan. Men bu sistemni ko'rsatib beray hozir. Bu yaxshi bir ish bo'ldi. Dünya Uyghur Qurultiyida yaqinda chiqayotgan, aqamoq chiqayotgan setchiliklar Dünya Uyghur Qurultiyininki Xitoy tarafidan bir qo'lliq kontrollik ilingan bir tashkilot ekanligini, uning emas, uning dumbiqini chilayotgan Erkin Asiya Radiosi hozir qismi shundaq, burun qismi shundaq, hozir qismi shundaq. Chunki mana shuning isboti Dilshodning ishlar mushningki tipik yorqin isbot bo'ladi. Masalan, Uyg'ur akademiyasidek Casusluqqa oshkorlanib qolsa-mu, sen yolg'on so'zlatibsa deyishga jur'at qilmagan bir odamning qo'l ostida kontrol qilingan Uyg'ur akademiyasi. Maqsad nima? Siyosiy jihatda Dünya Uyg'ur Qurultiyining qo'l orqali butkul Uyg'urlarning siyosiy ahvolini, butkul siyosiy da'vosini kontrol qilish. Matbuotda xalqning ovozini Erkin Asiya Radiosi orqali kontrol qilish. Ziyolilarning ovozini Uyg'ur akademiyasi orqali kontrol qilish. Nima qildimda? Bu bir piramid shaklidagi Xitoylarningki sistemalik Uyg'ur davosini kontrol qilishninki bir nimasi. Bir plani. Bu yerda Dilshod Reshid kabilar bu texi o'tirib chiqqanlari, buning ustida bekchiq chiqmaganlari. Yeli ham bor. Bu bekchiq bular. Bular bu qurilmaning ichiga shu qadar zich singdirib ekirilganki, ular buning ichida hamma ishni kontrol qilib turdi. Shuning uchun bizning ishimiz 30 yilni yozi ilgari basmagan bo'ladi. Anadekin bu yerda yatta yerlik tashkilotlar, Dünya Uyg'ur Qurultiyiga tava yerlik tashkilotlargacha bu piramidaga qitilganlik uchun ular yerlik xalqlarni mush orqali kontrol qildi. Xuddi ma Xitoyninki Allah birligi boshqarmasi degandek gapamdi. Toki yuqordan Germaniyadan tortib, toki Avstraliyaning bir mahallasigacha Dünya Uyg'ur Qurultiyining bu piramida shakllik sistemasi Uyg'urlarni kichik Uyg'urlar shu odat Uyg'urlardan tortib, kichik tashkilotlardan tortib, boshqa barliq faoliyatlarning hammasi bir qo'lliq sistemalik kontrollikqa ilingan
qo'rqinchli bir ish bu. Dilshod buningda g'olliq rol o'ynagan. Endi bu birinchisi. Ikkinchisi gap. Dilshodningki bunda qarasa Xitoyning josusligininki naqadar ustunlikla uğraştığını ko'rasizlar. Dilshod Xitoyni tillaydi. Ya, to'g'ri. Mendan o'tarak tillaydi. Buninglikdan qahramon bo'lib qolamdikan? Tillis qahramon bo'lib qolamdikan Xitoyni? Unda bo'lmaydi. Qasdan Xitoyni tillaydi yo tillab quzuladi. Aksi uninki salohiyati bu yerda intayin yo'shirin shakl. Ham yo'shirin emas. 2005-yili bilingan bir ish Dünya Uyghur Kurultayı'nın nemesi bilinmemdi. Sual koyamamdı. En akalli sualda nemesi G'ulom Osman Efendi kütüp koyup sual koyashni. Hazır anlarımdı da. Kanda qarashni üktüp koyaptı. Şunu bilemem. Nima uchun saqlaydi bu odamni? Nima uchun saqlaydi bunday bir gumonliq odamlarni? Uni Xitoy tillab berganlik uchun saqlamdi? Uni Xitoycha yaxshi o'g'illikni saqlamdi? Buning ziyni qancha bo'ldi? Chiqqan bo'ldi vatanda. Qanchalik uchurlar uningga uchur berganing qo'l orqali Xitoyga ketgan bo'ldi. Qanchalik odamlar dunyo Uyg'ur qultiq ishlab nurg'un narsalar bermasa, adresi pul iyon qilgan bo'lsa, masalan, bu pul iyonninki hammasi mushundaq josuslarninki qo'li kabi Xitoyning qo'liga tushdi. Andikin bular vatanga ziyoratga borgan vaqtida savol so'roq uchraydi va boshqa qiyin qisqa uchratib josus bo'lishga zo'rinib, necha minglagan Dilshod Rishitlar yana shu nimaninki dunyo Uyg'ur qurultiyining ichida yer oladi. Bağansır köpüydü bu qo'shin. Necha minglagan odam bu yerda ishlaydi. Andan bularga qarshi yoki bularning gapini olmagan yoki bularning josuslikqa sherik bo'lmagandan hammasini bular dushman sifatida hujum qiladi. Ahvol bu. Hamda bu mayatda 96dagi Xitoyning 7 nomerlik hujjatiga berib taqildigan bir ish. Shu yerdan boshlaymiz ishni. Shu vaqtda Turkiyadagi bizdeki çoğunlarımız qatnaşqan Şarkı Türkistan'daki qurultiyi İstanbul'daki gayet zor neticege erişip men bunu ilgari bir degan deb chiqib ketdim. Qisqada deb o'tib ketay. Şarkı Türkistan degan nomning qaytadan o'ttirg'i chiqishdan sarosima uchgan Xitoy bir turkum yoshlarni o'ttirg'i chiqargan. Bu yoshlar hali ham kontrol qilyapti bu davoni. Dolqon, mushu Dilshodlar, ishga erkinlar va Parat Yorun Qaşmıba. Muşlarning hammasi shu chaqdan tatib chiqarilgan va shu chaqdan tatib bu davoni kontrol qilayotganlar. Anandan 96-yili Xitoy buningliklarni qamay yana Sharq Turkiston degan bir nomning xalqaralashishning oldini olish uchun har qanday vositani qo'llanishdan ayanmaydiganligini, bu vositalarning birisininki singib kirish. Uyg'ur tashkilotlarining ichiga singib kirishdan iborat bir narsa o'tirib qo'ydi. Keyin uni Ablat Abdurashid degan bizningki söyümlik kulib turadigan, ammo ichida zahar qaynaydigan raisimizmi dedi-ku. Chet-eldagi bölgünchi kuchlarga rahim shafqat qilmaslik kerak yoki gapni takrorlab, 7-yillik hujjatni takrorlab kelib, rahim shafqat qilmaslik kerak, hatto vaqt kelib qolsa ularni ujuqtirish kerak degan gapni deyalaydigan yer keldi. Demek bu singib kirish yoki Sharq Turkistonda qurgan har qaysi tashkilotlar, mayli Uyg'urlar bilan qursin, Sharq Turkistonlar bilan qursin, hammasining ichiga uyg'urlarga singib kirishda bularning odamlarninki necha nimalik 10 yillik tajribalari bor. Dilshod uni faqat do'traki desak bo'ladi, kalam bayroqi Dilshod. O'zidan xotinni vatanga bag'izmagan, shunday bo'lsa Xitoyni qattiq tillayotgan, ammo o'ttirg'i chiqmayotgan bir ahvol bor. Endi oxirgi bir nuqtada Dilshod Rishitning ahvoli Uyg'urlarning psixikasiga nurg'ulg'an kasalmandliklarni oshkorlaydi. Chunki hayron qolibdimish. Nimaga hayron qolasizlar? Nimaga hayron qolasizlar? Hayron qilish orqali sizlarningki Dilshod Rishit kabi josuslarni ayblamaganliginglar, uni hushyor to'mganliginglar yoki uni to'pdan chiqarib o'tamaganliginglarni aqlash uchun hayron bo'lgan qiyofatga kirib hayronlik o'zinglarningki josuslar bilan bir sapda turganliginglarni bildiradigan bir bahona xolos. 2005-yili bilingan bir ishninki hozircha toki Shvetsiya hukumati tutmag'icha 20 yildan yozi
Muşundaq bir əblaqninki Uyğurlarning sorunda meydisi kirib jürəlişinin izi hər bir Uyğur üçün numus. Amma bu numus qanmavatıdı. Hazır jaslarning yenidan eyibləşəməz. Ularni səbtin jiraqlaşdırış emas, balki ularla bir səbt turduğan. Xuddi müşk balasını yiyendek hiç nimni ko'rmagan, hiç nimni bilmagan, hiç nimdan xabarsiz ahvolda mo'jizatlash turib oldigan razillar aramizda ko'payib ketayotganligi uchun bu Dilshod kabilarninki ko'pligi va ularninki xizmatininki unumliligi bizni qo'rqinchli darajaga tushiryapti hozir. Bu masalan bunda bir formula bo'ladi-da, bir jas bayqalsa boshda histeriyacha hayron qilish bo'ladi. Histeriyacha ayiblash bo'ladi. Oxirisi-chu histeriyacha unutib ketish bo'ladi. Hech ish bo'lmagandek. U Dilshod qo'tirib tursin. Bizningki mush har bir tashkilotlarimizning ichida, yerlik tashkilotlarimiz ichida Dilshodning o'xshash xotini bo'lsin, yoki singlisi bo'lsin, yana birisi bo'lsin, yoki eng muhimi o'zi bo'lsin. Men boshqani demayman, o'zi bo'lsin. Berib kelib turayotganlardanmi chek-chegara ayirmayotgan ishlar ko'payyapti. Nima uchun degan vaqtida o'zininki jaslarini ayblamaydigan millatninki jasdi bo'lish ehtimolligi bek yuqori bo'ladi. Bundaq millatda jas bo'lish rahatlik bir ish bo'ldi. Nima uchun? Chunki bular Xitoydan nap oladi, Uyg'urlardan nap olib, Uyg'urlarning to'ridan o'rin oladi. Uyg'urlar buningga qarshi turmagankan, bundaqlarninki jas bombasiga odamlarga aqli yetmaydi. Bular cho'qim jas bo'lish kerak. Chunki bular ya gap biz demasak, ya bir jasni ta hozirgacha yuziga bir tukirilib boqmagan tursa, burniga mush tegish turib tursa, bundaq millatdan jas chiqma kim chiqadi? Qahramon chiqamda. To'g'ri. Biz o'zimiz jaslarga sezimsiz bo'lib, jaslarni qo'llab berganligimiz uchun jaslarninki zeyniga eng qattiq uchirgan bir millat biz. Bu bizniki echishlik biz kasalmanlik bir ahvol. Vatanda bir ishni qilolmadik deymiz. Chat elde turib, Xitoyga qarshi turib namoyishmi qilma, u yomon cho'ng ish u. Hattoki bir jaslan bir nima qilib, bir maydon ajirtanmay, poqama bulmaqam emas aralashib ajdash yurishning o'zi bu aql jihatdagi kamtiklik emas, vijdon jihatdagi kamtiklik bildirdi. Yaxshi bilan yomonninki, o'ng bilan so'lninki farqi yo'q. Bir ilishang'uliq, bir nomussiz bir ilishang'uliq bo'ldi. Men bu shunchaki so'zlay. Rahmat. Pek yaxshi deb berdingiz bu ishni, bu yerdagi bir bog'lanishni. Mening bir hayron qoldigan ishim bordi. Bu Xitoylarninki bu medialarida davomliqla bizning ishimiz o'dil kelsa, Dilshoddan bir intervyu oladi-chu. Dilshodning gapini qiladi. Bu bir ajoyib bir kelishib qolgan ishda, xuddi Xitoylar, qizil Xitoylar buni mushundan ol deb yo'llab bergandeklar. Xuddi bizga yaxshi gapni qilayotganda qiladi, lekin buningki oladigan adami cho'qim Dilshod bo'ladi. Men bunga bek hayron qoldim. Bu so'raydigan boshqa adam yo'qmi bularninki deb. Demak, bu nihoyatda inchik o'rlashtirilgan ish ekan. Endi bu bizningki vatanga boradigan ishlar tugimidi. Endi Amerikada atalmış oldingi septiki da'vogarning birisi vatanga borgandan keyin bu bir qiziq nuqtaga aylandi. Lekin qiziq yeri buni qo'llig'ichilar ham ko'rindi o'tirdi. Nihoyatda yuzlik boshqalar beshi qilib ko'targan olimlarimiz buni to'g'ri tushunib qo'llab chiqdi. Xitoylar qo'rqib bizning chet elda qilayotgan ishlarimizdan Uyg'urlarni bag'azlayotgan gap deb biraylan chiqdi. Nihoyatda Uyg'urlarimiz beshi qilib ko'tarilgan biraylan chiqqandan keyin buni to'g'rida boshqalar da'vo artistlari deb rasmini chiqarib qo'yapti. Buningga siz bundan burunmi jiq deganmish erkak qirg'inchilik to'g'risida. Bu qitimni yana mushtaqa bir ko'z qarshingiz deb bergan bo'lsangiz rahmat. Amerikadagi ishni bilmayman, u yerda qanday men bu to'pildi bo'lmagandan keyin nima fikrlar bo'layotganligini bilmayman, ammo abaq gapim azroq debdiman bu javobini, buni sal davomlashtiray. Bir xalqninki hozirgidek irqiy qirg'in uchrayotgan vaqtning o'zida eg'ir tushkunlik tushayotgan vaqtning o'zida nurg'un ishlarga sezimsizlashishi o'ttirg'i chiqdi.
bu sezimsizliklarninki birisi mushu vatanga berish masalasi. Buningda bana yamanchi qiladi. Anam og'riqda, dadam og'riqda, o'ti, bo'ti deydi-da. Asosiy maqsad Xitoyninki A planiga, ya'ni irqiy qirg'inchilikninki 10 jarayoni bor deb 10-sida biz o'tirib qo'yapti ekan, irqiy qirg'inchilik tadqiqotchisidan birisi, ismini unutib qoldim. Shuning bir gapida 10ninki oxirisida rad yoki inkor qilish shaklida bo'ladi. Endi bu bizga kelgan vaqtda bu irqiy qirg'inchilikninki eng qabih shakli buni o'zimizga inkor qilishda. Xitoy inkor qilsa mayli, u bir qotil hech zamon aldirab men qotillikni manda qildim demaydi. Tutumsizlar yoki tenib oladi yoki ishlab qiladi. Bu Yahudilik qatliamiga kelsak, Holocaustga kelsak, Yahudilarning qilayotgani boshdan oxir shu qatliamni unutqizmaslik. Hattoki hozir Amerikada ehtimol pat arada Holocaustni rad qildiganlar qonun jazoga uchraydigan yangi qonunlarni ma'qullanishi mumkin. Men buni to'g'ri xatolik to'g'risida to'xtalmay, ammo buning eng muhim bir narsa ma'la butun kuchi bilan o'zining beshiga kelgan, ota-bobolarning beshiga kelgan qatliamni unutdirmayotdi. Ular Auschwitzga borsa, uni mangulik bir qirg'inchilikninki, irqiy qirg'inchilikninki unutilmas tegishlik bir simvollik bir o'rni sifatida tashviq qilyotdi. Hech kim uyaga berib imkoniyatida xo'shallab bu qiladigan ish yo'q. Faqat jinoyat unutilmasin deb amal boricha kinoni, televiziya, teatr va boshqa hamma narsa buningga mablag' selyapti. 70 necha yil bo'lib bo'lgan ishqa. Bizningki bo'layotgan bir ish bor. Endi vatanga berish hech bo'lmasa hozirning o'zida berish Xitoylarga o'zimizningki irqiy qirg'inchilikni inkor qilg'izish bo'ladi. Bu qanday bo'ladi degan vaqtda ashaga borgandan keyin biz Xitoyga yalurmiz aviz uchun. Uni demaydi bular, qancha yalvaganliklarini demaydi bular. Men o'tgan qatim bir qatim degan chatroqda o'tkazib deb. Chatroqdan qancha o'tganligini demaydi bular. Agar sizning gapingiz bo'lgan vaqtda bu ashaga berib Xitoy bizdan qo'rqib ketgan bo'lsa, Xitoy qo'rqib ketadigan Xitoy emas. Bu o'yliqi ingliz nima degan gap desa, bu gaslighting deymiz, bu boshqalarni do'tchag'lash. Ya'ni boshqalarni kichik boldek muomala qilish. Bizni xuddi kallis ishlamaydiganda Xitoyli qo'rqib ketib, shuni olib berib, bulig'i ko'rsatib, hech bo'lmaganligini bu orqali isbotlab turib yo'lga solib qo'ydigandek bir ish. Agar bu Xitoy qo'rqib ketib, nima qilib ketgan bo'lsa, bizdan qo'rqib ketadigan ishlar qo'rqib to'xtatib qo'ysam ham irqiy qirg'inchilikni. To'g'ri. Yoki ichki solib qo'yib bersa yoki o'zini jinoyatga tan olsa bo'lmamdi. Unda bo'lmaydi. Bularni appag'izib, to'v qiyqizib, ona-onasi tug'ilganiga to'g'izib turib, matak yo'lga solib qo'ydi, ikkinchi og'iz ochamas qiladi. Vatanga berib kelgandan qaysi vatandagi qaysi ishni, qaysi mediaga deb, qaysi dag'dug'ini qo'zg'ayapti? Qo'zg'ayanmaydi. Qo'zg'atqizilmaydi. Shunday bir shart bilan borgan va shunday bir shart bilan yongan ular. Qolganning hammasi bizni aldab. Endi chataq yeri nima bo'ldi degan vaqtda Xitoy hozir bizningki jamoatimizni ikki bo'lib o'tadi hozir. Oddiy tilda aytsak, vatanga boradiganlar va vatanga bormaydiganlar. Yoki vatanga berishdan tark qiluvchilar. Bizlar shuni qilamiz. Ammo qo'rqinchli tarafi bizning sonimiz ozlab o'tadi. Bizning nomussiz ziyolilarimiz, atalmış nomussiz motivar jamoat arboblarimiz bunda ishni oqlab berayotganlik uchun boshqalarning qo'rqi yo'g'inayotdi. Biz texnimni osonlikqa tushib, Xitoyga qarshi turadigan oxirgi bir necha guruhga va bizning hukumatiimizdek birdan bir sap tashkilotlar yoki organlar kelyapti hozir. Nima uchun? Abay men dedim-ku. Buning hammasida bir nuqta bor bu yerda. Xalqninki jasuslarga bo'lgan sezimchanlikning tuvallishi bilan vatanga berishning o'rtasida cho'nqur bog'lanish bor. To'g'ri. Chunki hammasi nima degan vaqtida voz kechish, Xitoyni e'tirof qilish, Xitoyga qulluq bildirish iborat bir narsa bag'ansir hukm surayotdi Uyg'urlarning orasida. G'alati yeri Uyg'urlar tushkunlashgan siri o'zining taqdirini qabul qilib, alakmunulloh deb ilhom bo'layotgan bu irqiy qirg'inchilikni unutayotdi-yu, dunyoni bu irqiy qirg'inchilikni unutganlik bilan ya ayblayotdi, ya ko'ngilda
buni nisbatan o'zining noroziligini agar vijdon bo'lsa azroq ifodalab Mushunda bo'laverdigan bo'lib qolsa, vatanga bordiganlarning soni ishaverdigan bo'lib qoldigan bo'lsa, shaxs sifatida ular o'ziniki ashak berib, o'ziniki aşı besib bo'g'isiz ko'rdigan nimasini qando'gan bilan chet eldagi bizning obrazimiz, bizniki kelgusi avlodlarimizga berdigan tarbiyamiz va boshqa nurg'un narsalar bu vayron bo'ladi. Biz o'zimizni qirvatidi, hali ham qirvatidi degan bir hokimiyatga bosh egib borgan ekanmiz. Bu hokimiyatning qirishini qabul qilgan bo'lamiz. Mayli e'tirof qilma, bu shunday bo'ladi. Undan keyin qaytib kelganning ko'pinchisi sukutdagilarga aylanib, sukutdagilarga aylanibni qolmasdan balki ovoz chiqarayotgan, Xitoyga qarshi ovozi o'chmagan intayin oz sondagi odamlarga va ular tava organlarga qarshi turyotidi. Bizni xuddi Xitoy kabi ayblayotidi. Bizni xuddi Xitoy kutgandek yolg'iz qoldiryotidi. Bizni xuddi Xitoy kabi bu ishlardan voz kechtirmoqchi bo'lyotidi. Bularning qilayotgan xizmati bu. Mayli sen Xitoyga bevosita ishlar josus bo'l desa rishtak yoki josus bo'lmadim deb o'yla o'zing bilgandek, oxirida Xitoyga josus qilib bizningki eng oxirgi umidimizni Xitoyning kutganidek vayron qilib berishga to'kib qo'shgan bo'lsa. Oxirisi o'zingizning millatiga osiylik qilgan bo'lsa. Har qanday shaklda aqla buni eng oxirisi men bularni osiylar deb qarayman. To'g'ri. Bular bizni shu yerga olib bordi. Ham olib boryotidi hozir. Bu intayin xatarlik bir ahvol. Bu ahvol mushundaq davomlashaveradigan bo'lib qolsa 5-10 yildagi bizni quyruqimizni qum bosadi. Siyosiy da'volarimiz ig'ir tahlikiga, ig'ir odamningki yo'qligi va qahatchiligiga uchraydi. Bu ishni qildigan odam asosan qolmaydi, men deb qo'yay. Bu qo'rqinchli ahvol bu. Buni bilib turib, buni kallasi buningga bir astronom bo'lish kerak emas, yoki fizikada PhD olish kerak emas buni tushunish uchun. Bak aqalli bir odatdagi bir sagat bir kalla ketadi. Bu ishni nega mengayotganligi to'g'risida his qilishda. Ya'ni uni faraz qilishda. Yomon qo'rqinchli bir ketyapmiz biz hozir. Bularning ovozi bag'asir kuchayib, hatto atogin bizning yoqamizda bevosita fiziklik holda Xitoy uchun apirdigan olib keladi. Bular vatanga berish uchun, kichikgina manfaat uchun xeli zo'r o rezillikni qilib qo'ygandan keyin biz bir rezillikka qadam bossak, boshqa rezilliklarga asosan qo'rqmaydigan bo'lamiz. Bu insonning psixikasi shu. Bunda bir o'zimizni qirayotgan bir hokimiyatcha tizlangan ekanmiz. Xeli ishlar tizlanamiz, xeli yaloqlarni yalaymiz va xeli rezilliklarni hech uyalmasdan qila olamiz. Xitoyningki barliq keltirmoqchi o'g'ini yaloq yalaydigan, minglagan, 10 minglagan o'zi uchun ishlaydigan mana shunday nakaslarni yetishtirish aramizda. Bu qo'rqinchli ahvol bu. So'zim tugadi. Rahmat. Biz buningki bir osiylik ekanligini deganingiz to'g'ri bo'ldi. Haqiqatan bu sharmanchilik, osiylik, nomussizlik bu. Buni tushundiramiz, buningki kelib chiqishini deyishning faqat o'rni yo'q asli. Biz bir millat bo'lgan ekanmiz, kichikgina bir millat tuyg'umiz, odamiylik tuyg'umiz bo'lishi kerak edi. Irqiy qirg'inchilik bo'layotgan yerga biz o'zimiz berib Xitoyni aqlab bermasak bo'ladi. Buningdan cho'ng nomussizlik bo'lmaydi, lekin xuddi siz degandek bizning psixikamiz buzilib ketgani uchun u vatandan qaytib kelgandan keyin cho'qim so'rinlarga chaqirildi, vatanning ahvoli boshqalardan anglanadi, uni o'zining borolmaganlaridan ichinadi boshqalar. Shunday bir ahvol ko'rildi deb o'ylayman men. Yani biz beşimizga cho'ng bilib ko'targan bizning olimlarimizmi buning sababini tep berdi bizga. Amaliyotda bizningki sizni bizning o'zimizning programmamizga bekchiq taklif qilamiz, chunki bizning deyishadigan gapimiz bek ko'p. Siz bu irqiy qirg'inchilik to'g'risida kitob yozdingiz. Undan keyin necha yillar o'tdi, irqiy qirg'inchilik davomlashyapti. Biz buningga bir xulos shakllik, undan keyin irqiy qirg'inchilikni Uyg'urlarga aytilayotgan psixikasi to'g'riliq bir param qilmoqchi bo'lgan, suhbat qilmoqchi bo'lgan, u oldimizda turibdi. Aqtashlik kitobimiz. Onunki oxirgi betlari qolgan, uni so'zlashadigan ishlarimiz turibdi. Undan keyin hozirgi vaziyat Uyg'urlarningki taqdiri bilan bevosita munosabatli holatda taraqqiy qilyapti.
u turibdi. Demak, sizni yana avar qilgan oldimizda ko'p fursatlar turdi. Shunga tayyor bo'lib turishingizni umid qilamiz. Bugungi mush suhbatga ajratgan vaqtingiz uchun ko'p rahmat. Bugungi programmamiz vaqt munosabati bilan mushada oxirlashdi. Hammalarning mush vaqti xayrli bo'lsin. Alloh tomon. Rahmat. Rahmat. Xo'sh.